Ladaga qiziqqanlar. Aka, bu qanaqa edi? Kalinami, nima deydi buni? Vesta. Ha, Vesta. Vestani o'zi. Yili necha, aka? 19. 19. Bu nimami? Avtomatmi yo mexanika? Robot. Robot degan ekan. Bunaqasini birinchi marta ko'ryapman. Ochig'i, robot degan ekan. Holati yaxshi. 19 deysiz, a? Yurganichi? 140 ming. Lada Vesta deyishyapti, haqiqiysi. Краска si qayerda, aka? San'at bilan eshikda, kapoti mashinada chizig'i bor. Kapoti xalat bilan eshikda. Пятно, jicha, ha. O, jicha. Tekshirtirib ol. Gaz pazi yo'q. Bor, injektor propani. Injektor propani bor ekan. Holati zo'r, ballonlari ham katta ekan. Nechi pul, aka? So'rashmadik, yo so'rashdikmi? Assalomu alaykum. Ha, yo'q, yana bir marta berdim. Nechi pul, aka? Ha, oxiri bir so'm kami yo'q. 67 ga beramiz. 67 ga. Bank bank ham qilib beraverasizmi? Yana bitta pasaytirib olavering. Bunday qolmabdi. Bunday holatda Сразу Nech bo'lishi deb qo'yavering. Bo'ldi. Yarim tez o'ylanadi. Nechi nomeringiz, aka? 97lik. 97lik. 040. 0 040. 80 02. 80 02 67. Oxiri. Bank bank ham qilib beraverasiz. Любой. Любой ga yuraveradi. 1000 so'm bilan yuraveradi. 1000 so'm bilan, 1000 dollar bilan yuraverar ekan. 97lik 040 80 02.